2009 yılı 26 iyun Xitayning Guangdong өлkəsi Şaۋgۈەn şəhərində 800-dən artıq Uyğur qız oğul işləyətqan bir zavodның yatağıға keçidən neçə min Xitay besib kirib, ağır qattiq qırğınçılıq paydo qilgan edi. Bu vaqada nurg'un begunoh Uyğur oğul qız o'ldirilgan va ağır yaralandırılgan bo'lsa-mu, Xitay doiralari bu vahshiylarcha qirg'inchilikning butun kecha davomlashishiga ko'z yumib turgan. Bu vaqadan keyin Urumchida 26 iyun Şaۋgۈەn qirg'inchiligining javobgarligini jazolashni talab qilib ko'chaga chiqqan va tinish shaklda namoyish elib borgan Uyg'urlar Xitoy armiyasi va oqqon Xitoy qotillari tomonidan vahshiylarcha qirib tashlandi. Biz bu qarindoshlarimizning qonli qisosini unutmadik. Biz har vaqt Xitoy ishg'oliga qarshi kurashimizni davomlashtiramiz. Xitayning Sharqi Turkistonda Uyg'ur va boshqa musulmonlarga qilayotgan zulmi yana bir qitim Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kun tartibiga elib kelindi. Turkiyadagi 100 advokat Sharqi Turkistondagi kishilik huquq tajovuzchiligi bayon qilingan 12 moddalik bir arznamani Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashiga sundi. Qonun va fikr munbiri tarafidan e'lon qilingan bayonotda tunugun shikoyat va murojaat iltimosining topshirilganligi, iltimosning Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining qoidalariga uyg'un shaklda sunilganligi bildirildi. Bayonotda shikoyat iltimosining yetib borganligi va kengash tarafidan bir uqtirish qaytarilganligi aytildi. Ankara Universitetida magistrlik o'qigan Uyg'ur Akram Muhammad Xitoy yig'ilish lagerida qiyin qistoqda hayotidan ayrildi. Egilnishcha, Akram Muhammad Sharqi Turkistonda oliy maktabni bitirgandan keyin 2012-yili Ankara Universitetiga magistrlik o'qishiga kirgan. 2016-yili o'qish bitirgandan keyin Urumchi Ma'rif institutida turk tili o'qituvchisi bo'lib ishlagan. Uning Turkiyada o'qiganligi sababli tutqun qilinib lagerga qamalganligi va lagerda qiyin qistoq sababli hayotidan ayrilganligi ma'lum bo'ldi. Yaqinqi 3 yildan buyon Xitoy kommunistlari oralarida ziyoli va oliy maktab o'qituvchilari bor bo'lgan millionlab Uyg'urni kasbiy tarbiyalash nomida yig'ilish lagerga qamgan bo'lib, nurg'un kishi qiyin qistoq va nachar sharoit sababli hayotidan ayrildi. Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Hong Kongda erkinlikka daxl tarz qilishga mas'ul deb qaralgan Xitoy Kompartiyasining amaldorlariga viza cheklamasi yo'lga qo'yilganligini e'lon qildi. Pompeo bu cheklamalarning Hong Kongning yuqori avtonomiyasiga ziyon solgan yoki buningga sherik bo'lgan deb qaralgan hozirgi va sobiq Xitoy amaldorlariga mos keladiganligini bayon qildi. Ammo ularning ismini oshkorlamadi. Amerikaning bu qatimqi Xitoy xalq qurultayining kelar hafta Hong Kongda ijro qilinadigan yangi davlat bexatarlik qonunini chiqarishi oldida besildi. Donald Trump hukumati oldingi oyda Xitoyning bu harakatiga qarata Hong Kongning Amerika qonunidagi alohida o'rnining bekor qilinganligini e'lon qildi. Bu Hong Kongning pul muomala markazi bo'lish o'rniga pasiv ta'sir ko'rsatdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq Falastin alohida doklaatchisi Michael Lenk Yevropa ittifoqining barliq ta'sir kuchini ishiltib, Isroilning ishg'oliyat ostidagi Iordan daryosining g'arbiy qirg'og'idagi Yahudi o'ltiraq nuqtalari va Iordaniya vodisini qo'shib olishning oldini olishga chaqirdi. Lenk ittifoqning Isroilga qaratgan iqtisodiy eg'irligi, diplomatik tajribasi va yordami, savdo va mablag' silish peshonidan foydalanib qo'shib olishning oldini olish kerakligini ta'kidladi. U 7-oyning 1-kunidan keyin planlangan qo'shib olish Isroilning Falastin va Arab zaminiga bo'lgan egilik huquqini qonunsiz kengaytirishning davomi. Ammo hozir qo'shib olish xalqaro jamiyat xalqaro qonunlarga og'ir darajada xiloflik qilishga ilgirkilarga qaraganda teximiz sezgur bo'lgan bir payt yuz beryapti dedi. Amerika Davlat Majlisining tuvan qanoti bo'lgan Avom palatasi poytaxt Washingtonni Amerikaning 51-shtati qilish tashabbus qilingan bir qonun loyihasini ma'qulladi. Demokratchi parlament a'zolari tomonidan sunilgan bu loyiha 180 kishiga qarshi 232 ovoz bilan ma'qullandi.
Egilinishçe, bu qonun orqali Washingtonda yashaydigan xalq orasida afzallikka ega bo'lgan Demokratlar Avam palatasida bir, Kengash palatasida 2 o'ringa erisha oladi.